bismillahi rohmanir rohim o'z vaqtida muso o'z qavmiga mundoq degan edi ey qavmim allohning silarga bergan ne'matini aslanglar alloh aranglardan nurg'un payg'ambarlarni borliqqa keltirgan silarni padishahlar qilgan jahon ahlidin hech kimga bermagan ne'matlarni silarga bergan edi ey kavmim, Allah sizlerge kirişini buyurgan muqaddes zeminge kirinler, Arkanlara çekinmenler, bulması ziyan tartıkçılardan bulup kalasılar. Onlar, ey Musa, muqaddes zeminde küçülük bir kavim var. Onları çıkıp gitme biz o yerge herkes kirmeyimiz. Onlar o yerden çıkıp gelse çöküm kirimiz dedi. Allah'tan korkuculardan bulgan, Allah'ın nimetine erişken iki adam onlara shaharning darvozasidan hujum qilib kiringlar unundin kirsanglar cho'qum g'albi qilasizlar agar haqiqiy mo'min bo'lsanglar allohqili taynanglar dedi ular ya'ni sroil avlodiy ey muso ular muqaddas zimindili bo'lud ekan biz uninga har giz kirmaymiz shunga san robbing bilan ikkinlar berib ular bilan urushinglar biz bu yerda o'ltirib turayli dedi muso dediki ey rabbim sheksizki man o'zimdin va qiyrindishimdan boshqisiga ega bo'lolmayman shunga san biz bilan bu posiq qavmning orasini ayirib o'tgin alloh dedi ey muso ularning muqaddas ziminga kirishi qirq yilgacha cheklandi bu jarayonda ular ziminda odishib yurudi bu posq qavm uchun qayg'urma ey payg'ambar ularga odamning hobil va qobil ikki o'g'lining qissini aynan bayon qilib bergin öz vaxtıda o iki eylen kurbanlık kılgan idi. Biri yani Habil'nin kubul boldi. Yeni biri yani Qabil'nin kubul bolmedi. Qabil Habil'a ''Men seni çokum öldürmen'' dividi Habil e etdi. Allah pekat təqva darlarının kini kubul kalıdı. Eğer sen beni öldürüş üçün kolunu sözü dağın bolsan, seni öldürüş üçün kolumunu sözü gücü Çünki mən aləmlərin Rəbb-i Allahdan qorxuram. Mən. mən həqiqətən mənim günahım və özünün günahı ilə Rəbbimə qayıdıb dovzaq əhli dən buluşanı xəyləyirəm. Zalimlərin cəzası şudur. O, yəni Qabilin nəfsinin xohişi onun qərin dişinə öldürməyi çiraylıq göstətdidə, onu öldürüb qoyub ziyan tərdi quculardan boldi.

kimki nohaq odam o'ltirmagan yoki yer yuzida buzg'unchilik qilmagan bir odamni o'ldiradi kan u butun insonlarni o'ldirgandek bo'ludi kimki bir odamning hayotini qutquzsa u butun insonlarning hayotini qutquzgandek bo'ludi payg'ambarlarimiz ularga haqiqatnin up uchuq dalillarini ilib kelgan edi shuningdan keyinmi ularning to'lisi yana yer yuzida haddidan oshquchlardan bo'ldi

Bilinlar ki, alloh nihoyata mag'birat qilg'uchidir nihoyati mehribondur ey İy iymon etganlar maqsadga erishishinglar uchun allohdan qo'rqinglar Uningga yaqin bo'lishning yo'lini izlanglar alloh yo'lida jihad qilinglar kobir bo'lganlar yer yuzidagi barlik narsalarga yana shuningdek bir hassa keladigan narsalarga ega bo'lgan va qiyomat kunining azobidan qutulish uchun uni fidiya qilib bergan taqdirdamu

alloh haqiqatan uning tavbasini qabul qilidi chunki alloh nihoyati mag'birat qilg'uchidir nihoyati mehribondur bilmamsanki osmonlarning va ziminning padishahliqi allohga xosdur alloh holagan odamga azob qilidu holagan odamga mag'birat qilidu alloh hamma narsaga qodirdir ey payg'ambar dillarda ishanmay turib ig'izlarda iymon etdih deb qo'yidigan munofiqlar bilan yahudiylarning arisidin kufrg'a o'zini otadiganlar seni g'amkin qilmasun ular hamisha yolg'onga bak quloq soludu sening so'kbitingga hozir bo'lmagan boshqa bir qavmnin so'ziga mubak quloq saludu ular tavratdiki so'zlarni asli ma'nisidin o'zgartib etudi ular agar silarga bu hukm berilsa uni darhol qubul qilinglar agar boshqa hukm berilsa uni qubul qilishdan hazar aylanglar deydu Allah bir kimni azduruşnu iradə qılsa, sən Allahdan gələn azğulluqnu onundan tosb qala bilməsən. Allah dillərni paq qılışını xaliməğan kişilər anışulardur. Onlara dünyada rəsvalıq, axirətdə çöng azab var. Onlar yalğanğa bəq quluq salğıçılardur. Haramnı bəkiy göçülərdur. Ey peyğəmbər, əgər ular sənin aldınğı dəvə olışib kəlsə, onların arasında hökm qılıb qoysanmı, yoxu onu radd qılsanmı boladı? agar ularni rad qilsang ular sanga qalh ziyon yetkazaolmaydi agar ularnin orasida hukm qilmoqchi bo'lsang adolat bilan hukm qilgin chunki alloh adolatlik bo'lganlarni yaxshi ko'radia ularning yinida allohning hukmini o'z ichiga olgan tavrat tursa ya'ni ular tavratga amal qilmagan tursa ular qandaqlarcha seni hukm chiqarishga taklif qiladi andin san hukm chiqargandan keyin sening hukmingdan yuz o'riydi

mandilla qo'rqunglar mening oyatlarimni o'zgartib ozgina manfaatga setiatmanglar kimki alloh nozil qilgan shariat bo'yicha hukm qilmaydikan ana shular kopirlardir isroil avlodiga tavratni shundaq belgiliduki jong'a jon bilan ko'zga ko'z bilan burun'u burun, burun bilan quloqqa quloq bilan ctishqa tish bilan va kishini qandaq yorador qilgan bo'lsa unimi shundoq yarador qilish bilan qisos elandu

taqvodorlarga hidoyat va ugut bo'lgan injilni ato qildiq injil ahli alloh injildi nozil qilgan shariat bo'yicha hukm qilsin kimki olloh nozil qilgan shariat bo'yicha hukm qilmayd ekan ana shular allohning itoatidan chiqquchlardir e payg'ambar biz saga bu haq kitob qur'onni o'zidan ilgarigi samoviy kitoblarni tasdiqlog'uchi va ularga guvoh bo'lg'uchi qilib nozil qildiq

hammanglar allohning dargohiga qaytisizlar silar ixtilob qilishgan narsalarning qaysining haq qaysining nohaq ekanligi to'g'risida alloh silarga xabar berudi ularning ya'ni yahudiylarning orasida alloh sanga nozil qilgan kitob qur'on bo'yicha hukm qilgan ularning nafsi hoyishlarga agashmagin ularning alloh sanga nozil qilgan qur'onning bir qismidan seni voz kechtirishidan hazir aylagin agar ular yuz o'risa bilginki ularning bir qism gunohlari tufaylidin alloh ularni jazolashni xohlaydi shaksizki insonlarning nurg'ini haqiqatan robbining itoatidan chiqquchilardir ular johiliyat davrining hukmini talab qilamdu haqiqatga jazm qilib ishindig'an qavm uchun hukmda allohdani adolatli kim bor e iymon etqanlar yahudiylarni va xristianlarni do'st tutmanglar ular bir birining do'stidir Silerden kimki ularını dost tuttu diken umu şulardan sanılıdı. Şeksiz ki Allah zalim kavum hidayet kılmaydı.